Dada. Man bachalar bilan kontra borib kelay. Menga yordam bermaysan, bacham? Ro'zadaman-ku, dada. Ro'zadagi odam ishlamaydi. Zokir! Zokir! O ketdi kontrga. Ha. Sizlar ham ro'zami, bachalar? Ha. Kim aytdi sizlarga ro'za tutgan odam ishlamasin deb? Uydagilarga yordam berish kerak, ebi savob bo'ladi, bachalar. Давай. Iftorlik mandan bugun. Hamsoya? Yerim bor deb turgansizmi? O'g'darish kerak degansiz, a? Uchta ishchi bor, uchta. Suytig'i 180 mingdan. Faqat pulini men bilan gaplashasiz. Aytgan bo'lsang kelmaydik yoningga. Hay masalalar kel dedim. Og'a chiqmay ekan nima aytmaysan? Iftorlik bugun Bellissimodan. Ana, uzotinglar qani. Baba mana Bellissimo pizza yerda. Dastlabki aytasan, sirasi kiydirib beradi bachalar. Hozir mana 3 xil Ramazon siti bor ekan bularda. 1 kishilik, 2 kishilik, 4 kishiligacha bor ekan. Ertalabki 11 dan yana ertalabki 5 gacha ishlaykan bular. Yana bularda bitta foydali tarafi bor ekan. Kim Ramazon sitini xarid qilsa, 5% vaqf fondiga o'tkazilar ekan. 5%. Yaxshi ekan. Tushundingizmi? Давай xo'qinga. Olinma, давай, oching. Dada, hamma ishlar etib bo'ldik. Iftorlikdan keyin jo'rlarim bilan kontra borsak bo'ladimi? Iftorlikdan keyin ana bu tepaga svet yoqib beraman, kirpich toshishlar.